Mana shunaqa temalar hal Assalomu qilishimiz alaykum. kerak. Bir ikkita telefon Omil akalar. Kelinglar, akalar, assalomu Nima alaykum. ehtiyot sochim oldirmoqchi edim. Очередь qanaqa aka? Очередь yo'q aka, sotilayotgan telefon bor. Yaxshimi aka? Telefonchimiz aka. Yaxshimi aka, charchamasdan. Ha aka, qanaqa telefon bor? Shu aka, bir ikkita XS'imiz bor edi. Medida bir ikkita bolalar bilan video olamiz yuruvdik. Hech qilsang ham kelmayapti. E billatda soch qo'yib, papka taqib yuradigan bolalar telefondan. Ha, shunaqa bilyapsizmi? ishlab turibmiz. O'zi aka, 150 dollar olganman. Hop. Holatlari ideal. Orqasida bir jiyanlarga berib berdim, tushirib yuborishyapti shu. Umri o'tib qolgan telefonlardan bittasi ekan. Kamerani u kuni bitta video olayotgandi bitta qiz bilan. Ha. O'payotgan. Ya bo'ldi, menga istoriyasi tanishtirmang. Necha pul deyapsiz? Bo'lishini gapiring buni. Akkumulyator qanaqa, ekran qanaqa? Hozir sizdan telefon so'ragan kirdingiz uka. Bo'ldi, siz narxingizni ayting. Telefon. O'ziznikini emas, telefonnikini. Telefonniki ko'ring. Bo'ldi, Jigar oching. bu mana. Telefon siznikimi aka? Ideal, maniki telefon. Va aka, Holatlar- qattiqlar shekilli, gapirgilari ham kelmaydi. Akam bo'ladilar, aka, gap qilmang. Holatlari ideal. O'ngislari alishmagan ekan. Ko'ring. Родной. Ekran ham родной. Alishgan bo'lsa 100% garantiya beramiz biror joyga. Любой joyga 100% garantiya beramiz. Bo'ldi, telefon narxini ayting, buncha deyman, buncha deyman. Aka, o'zi qancha yopib bo'lasiz? Xlarni o'zi holatini bitta ko'rdingiz aka. Ha, 130 dollar beraman. Aka, nima deysiz bunga? Eshita oling aka. 140ga. 140ga. Bo'laveradimi 140ga? Narxlar akam bo'ladilar. Ha, bo'ldi. Agar biz obunachilarimizga bo'ladigan bo'lsa, shu Xni 140 dollar qilib beryapmiz. Bunaqa скидка hech qayerda bo'lmagan. Faqat obuna bo'lib, layk bosib bersin. Shunaqa aka. Bo'ldi aka. 5 ta oling aka. 140 dollarga mana shu X telefonimizni baraka qilib qoldi. Aka, hazilkash ekanlar. Sog' bo'lasizlar.